avtomatik tarzda daromad keltiruvchi Green coin sayt to'g'risida gaplashamiz hayp loyihalar qatoriga kiradi daromad ishlash imkoniyatini qo'lga kiritamiz bu yerda barcha ma'lumotlar berib o'tilgan daromad ishlashimiz juda ham oddiy ro'yxatdan o'tamiz o'sha summani belgilangan bo'lim bo'yicha qo'yib o'tamiz daromad momentalni ya'ni chiqarishga qo'yishimiz bilan avtomatik tarzda hisobimizga kelib tushadi va sayt turli xil hujumlardan himoyalanganligi to'g'risidagi ma'lumotlarni bizga taqdim etmoqda bu yerda o'zini planlari bor eng kam daromad kiritish summasi yuz rubldan boshlanadi va asosiy yuqoridagi bo'limni kuzatadigan bo'lsak uchta plan orqali biz yigirma to'rt soatda daromadimizni chiqarib olsak bo'ladi ma'lumotni kuzatishingiz mumkin o'zi yigirma to'rt soat deb yozib o'tgan mana yuqoridagi barchasi shu ko'rinishda hisoblanadi beradigan daromadlari bir biridan farq qiladi ya'ni birinchi r saytiga o'xshash sayt qatoriga kiradi qo'shimcha ma'lumotlarni siz telegram kanalimizdan olasiz saytlar to'g'risida qanday holatda ishlayapti yokim to'layotganlik to'g'risidagi ma'lumotlar albatta telegram kanalimizga qo'yib boriladi qisqa ma'lumotlar sifatida birinchi plan bo'yicha qo'yadigan bo'lsak ya'ni yuz rubl kiritadigan bo'lsak biz bir yuz o'ttiz rubl qilib chiqarib olamiz ikkinchi plan esa to'rt ming rubldan boshlanadi ya'ni to'rt ming qo'yadigan bo'lsak olti ming qilib chiqarib olamiz keyingisi saksonni tashkil etadi hisoblab ko'rishingiz mumkin o'zini kalkulyator bo'limi ham bor bu orqali ham ko'rsatib o'tamiz endi esa keyingi pastki bo'limini kuzatadigan bo'lsak ikki yuz foizlik daromadn taqdim etadi yigirma besh soat davomida daromadlar to'liq barchasi yig'iladi minимalniy summasi esa ming rublni tashkil etar ekan ya'ni daromad barchasini yig'ilishi yigirma besh soatni o'z ichiga oladi ishlangan daromadlar har o'n daqiqada hisobga yig'ilib borishi to'g'risidagi ma'lumotni taqdim etib bormoqda keyingisi to'rt yuz foizni tashkil etadi минималкаsi uch ming rubl bu yerda esa daromadlar har yigirma minutda yig'ilib borilishi ko'rsatib o'tilgan ya'ni o'ttiz soatdan so'nga daromadlar to'liq yig'iladi va chiqarib borishimiz mumkin eng oxirgi pulani yetti ming rubldan boshlanadi qirq sakkiz soatdan so'ngra to'liq yig'ilib chiqarib olish imkoniyatlarini beradi va har o'ttiz daqiqada daromadlar asosiy balansga o'tishi to'g'risidagi ma'lumot ko'rsatib bergan tanlab mumkin bu yerda o'zini planlari bor misol tariqasida birinchisini tanlab hisoblab ko'rishimiz mumkin pastki bo'limga qancha summa kiritadigan bo'lsangiz o'sha summa bo'yicha o'zi avtomatik tarzda hisoblab beradi misol 500 yuz atrofida kiritamiz kuzatishingiz mumkin 500 yuz kiritadigan bo'lsak 650 yuz ellik qilib daromad chiqarib olsak bo'lar ekan ya'ni eng ko'p daromad kiritish plani uch ming to'qqiz yuz to'qson to'qqizni tashkil etadi ya'ni birinchi plan bo'yicha keyingisida esa boshqa summani tashkil etadi demak yuqorida ikkinchi bir yuz ellik plyani tanlaydigan bo'lsak miqdorlari o'zgaradi ikkinchi plan bo'yicha hisoblab ko'radigan bo'lsak to'rt ming rubl kiritadigan bo'lsak biz olti ming rubl qilib chiqarib olish imkoniyatini beradi ya'ni hay proyektlar bu belgilangan muddat davomida ishlaydi texподежка bo'limlari ishlamoqda barcha savollaringizni berib javob olishingiz mumkin proyekt qachongacha ishlaydi degan savolni bergan edim yigirma kun davomida deb ta'kidlab o'tmoqda mumkin o'n kunga qadar yaxshi ishlab to'lab kelishi ehtimollari ham mavjud ya'ni daromadlar qo'yganingizdan so'ngra yetarli summaga yetishi bilan darhol chiqarib olishni tavsiya etib o'taman pastki bo'limda hamkorlik tizimlari to'g'risidagi ma'lumotlarni bergan va sayt himoyalanganligi va sertifikatini ham kuzatishingiz mumkin yangiliklar to'g'risidagi ma'lumotni ham taqdim etadi sayt o'z faoliyatini yigirma to'rtinchi fevral sanasida boshlagan ikki kun bo'ldi ish faoliyatini boshlaganiga jami kiritilgan daromadlar miqdorlar ko'rsatib berilgan sakkiz million uch yuz oltmish uch ming sakkiz yuz sakson olti rublni tashkil etib bormoqda ya'ni uch milliondan oshiq daromadlar chiqarib olingan ya'ni oxirgi kiritilgan depozit bu ming rublni tashkil etmoqda va oxirgi daromad chiqarilgan natijani ham ta'kidlab etilmoqda ikki yuz oltmish rublni chiqargan va jami foydalanuvchilar soni to'rt ming besh yuz to'qson besh kishini tashkil etib bormoqda bu yerda esa o'zini telefon raqamlari va shuningdek elektron pochta manzillari ham asosiy sahifa bo'yicha ko'rsatib berilgan murojaat qilib to'liqroq ma'lumotlarni ham olish imkoniyatini sizga beradi yuqoridagi barcha ma'lumotlar bor registratsiya bo'limi orqali ro'yxatdan o'tamiz ro'yxatdan o'tishimiz juda ham oddiy login yaratamiz parol yaratamiz parolni takrorlaymiz elektron pochta manzilimizni yozib qo'yamiz va зарегистроваться tugmasini tanlab o'zimiz ro'yxatdan o'tib olamiz ro'yxatdan o'tgandan so'ngra выxod bo'limi bor mana shu bo'lim orqali siz login parolingizni terib asosiy ish joyga kirib olasiz asosiy sayifamizda esa barcha ma'lumotlarimiz ko'rsatib beriladi qancha daromad ishlaganligimiz va qo'shimcha ma'lumotlarni olishimiz imkoniyatlari mavjud birinchi qiladigan ishimiz настройка bo'limiga kiramiz va o'zimizni barcha koshelyok manzillarimizni yozib olishimiz kerak yozib olganimizdan so'ngra bu yerda пополнения bo'limi bor ya'ni hisobni to'ldirish bo'limiga o'tib o'zimizni hisobimizni to'ldirib olishimiz kerak tanlab o'tamiz ya'ni invest ya'ni sarmoya kiritamiz xohlagan planni tanlab o'tishimiz mumkin misol tariqasida birinchi plan bo'yicha daromad kiritib o'tishimiz mumkin bu yerda esa qancha summa kiritishimiz to'g'risidagi ma'lumotni ko'rsatib o'tmoqda xohlagan summani kiritishimiz mumkin ya'ni birinchi plan bo'yicha biz yuz rubldan uch ming to'qqiz yuz to'qson to'qqiz rublgacha daromad kiritish imkoniyatiga egamiz summani yozamiz pastki bo'limga qaysi kashlov kiritib qo'ygan bo'lsangiz o'shasini tanlab o'tasiz kuzatishingiz mumkin daromad kiritish uchun judayam ko'plab hamyonlarni tashkil etadi bitcoin ligtcoin payer sistemasi ham qo'shilgan payer sistemasi orqali ham tanlab kiritib olishingiz mumkin juda ham katta imkoniyatni beradi payer sistemasi ko'pchilikda bor пополнить tugmasini tanlab hisobimizni to'ldiramiz ya'ni o'sha daromad o'tkazish kerak bo'lgan sahifaga bizni yuboradi bu sahifalar fikassa orqali ham jo'natilishi kerak payer sistemasi orqali daromad kiritishimiz juda ham oddiy imkoniyatni beradi 100 rubl eng kam sayti investitsiya qismi hisoblanadi kvi orqali daromad kiritadigan bo'lsangiz eng kam sistemadan daromad o'tqazishi 500 rubl qilib sayt orqali belgilab o'tilgan bu yerda qanday qilib daromad o'tkazishimiz kerakligi to'g'risidagi ma'lumot berib o'tilgan birinchi navbatda payr hamyonimizga kiramiz ya'ni ko'rsatilgan kasheлек manzilga biz daromadni o'tkazishimiz kerak mana shu manzilga biz belgilangan miqdorni ya'ni yuz rublni to'liq qilib o'tkazamiz o'tkazganimizdan so'ngra tranzaksiya raqami beriladi shu tranzaksiya raqamini biz mana shu joyga yozishimiz kerak buni ham hozir amaliy tarzda ko'rsatib o'taman payer manzilini kopiya qilib olamiz a va payer saytimizga ham kirishimiz mumkin to'g'ridan to'g'ri yoki programmasi bo'ladigan bo'lsa programmasi orqali ham amalga oshirishimiz mumkin payer koshelogimizga kirib oldik bu yerda yuqorida perevestи tugmasini tanlaymiz ya'ni payer hamyoniga daromad o'tkazamiz hozir esa barcha ma'lumotlarimiz to'liq shaklda ko'rsatib beriladi 100 rubl daromad o'tkazishimiz kerak edi bu yerda barcha summalarni hisoblab ko'rsatib beradi va kopiya qilib olgan byer manzilini olamiz manzilni yozdik ba'zi bir saytlarga daromad kiritadigan bo'lsangiz o'zi kommentariya kiritish to'g'risidagi tekstni ham beradi ana shu teksistni ham kiritib qo'yishingiz kerak bu yerdan dalli tugmasini tanlaymiz tasdiqlash tugmasini tanlovchimiz bilan ma'lumot ko'rsatib beriladi ya'ni bizga mana shu ko'rinishdagi raqamlar beriladi shu raqamlarni biz saytga joylab o'tishimiz kerak ya'ni daromad o'tkazilganligi to'g'risida barcha ko'rsatilgan raqamlarni yozib olasiz endi esa mana shu ko'rsatilgan bo'limga esa yozib olgan ya'ni tranzaksiya raqamini kiritamiz bir yuz o'npopolniть tugmasini tanlovchimiz bilan daromadlar hisobga kelib tushishi kerak bu asosiy sayfa bo'yicha taqdim etilishi ham ko'rsatib o'tilgan bo'lishi kerak demak hozir esa barcha ma'lumotlarimizni yana bir bor kuzatib o'tamiz bu yerda kuzatishingiz mumkin ya'ni yuz rubl hisobimizga kiritilgan istoriya пополнения bo'limi orqali kuzatib borishingiz mumkin saytni boshqa tillarga ham tarjima sifatida foydalanishimiz mumkin o'zi avtomatik tarjima qilish sistemasini qo'yib o'tgan bu yerda judayam ko'plari bor kuzatamiz o'zbek tili ham mavjud bo'lsa kerak o'zbek tilini tanlab o'tamiz va tarjimani kuzatamiz hozir esa barcha ma'lumotlarimizni kuzatishingiz mumkin o'zbek tilida ko'rsatib berilmoqda bu yerda esa daromad kiritilish jarayonida ekanligini ham ta'kidlab o'tmoqda ya'ni tasdiqlab balansga o'tgandan so'ngra keyin hisobga kelib qo'shiladi depozit bo'limini tanlab o'tadigan bo'lsak biz kiritgan depozitlarni ko'rsatib beradi va shuningdek siz shu bo'lim orqali depozit kiritishingiz mumkin hisobingizdagi daromad bo'ladigan bo'lsa ya'ni yetmish bir rubl hisobimizda daromad bor yuz rubl yoki undan oshiq bo'ladigan bo'lsa summani tanlaymiz va tizimni tanlab reinvest yani qaytib ishga qo'yish imkoniyatini beradi bu bir yerda esa tizimni tanlang to'g'risidagi ma'lumot ham bor ya'ni hisobingizda qaysi birida daromad bo'ladigan bo'lsa tanlab o'tasiz ya'ni birinchi planni tanlaysiz birinchi plan bo'yicha miqdor to'g'ri keladigan bo'lsa tanlab shu orqali kiritib olish imkoniyati bor agarda siz kiritgan daromad depozit bo'limida hosil bo'lmaydigan bo'lsa daromad kiritishda qilgan amallarni qaytib bajarasiz va o'sha bergan daromad o'tkazishda bergan raqamni qaytadan kiritib pastdagi tekshirish tugmasini tanlab o'tishingiz bilan daromad albatta depozit bo'limida hosil bo'ladi va yigirma to'rt soatdan so'ngra chiqarib olsangiz bo'ladi выплаты bo'limini tanlab o'tadigan bo'lsak daromad chiqarib olishimiz mumkin bu Bir yerda birinchi chiqarmoqchi bo'lgan summani yozasiz vедите summa deb yozilgan joyga so'ngra ikkinchisidan sistemani tanlab выvеsти tugmasi orqali daromadni chiqarib olsangiz bo'ladi daromad chiqarishga qo'shishingiz bilan avtomatik tarzda tezda hisobingizga kelib tushadi tezda daromadlar hisobiga kelib tushadigan bo'lsa bu hammasi joyida desa bo'ladi shu ko'rinishda daromad ishlanadi daromad chiqargan natijalarimiz telegram kanalimizga joylab boriladi va barcha qo'shimcha ma'lumotlarni telegram kanalimizda kuzatib borasiz keyingi videoroliklarimizgacha sog' omon bo'ling